Yana bir yaxshi xabar. 4ta prezident maktabi xalqaro imtihonlarni o'tkazish markazi sifatida tan olindi. Endi o'zbek o'quvchilari xalqaro A-level imtihonlarni xorijiga chiqmay, O'zbekiston hududidan turib topshirishlari mumkin. Ma'lumki, xorijiy oliy ta'lim muassasalarida odatda fanlar kesimida imtihon o'tkazilmaydi. Ular xalqaro tan olingan sertifikatlarga ega nomzodlarni o'qishga qabul qiladi. Ana shunday sertifikatlardan biri Cambridge Assessment International Education tashkiloti tomonidan beriladigan A-level hisoblanadi. Buni qo'lga kiritgan nomzod xorijiy oliy ta'lim muassasalariga imtihon topshirib yurmaydi. Shu sertifikat uning bilimini ko'rsatadi. Cambridge Assessment International Education tashkiloti respublikadagi 4ta Nukus, Xiva, Namangan va Toshkent shahridagi prezident maktablarini xalqaro imtihonlarni o'tkazish markazi sifatida tan oldi. Ammo bu imtihon faqat prezident maktablari tahsil oluvchilari uchun emas, respublika bo'yicha istagan o'quvchi borib imtihon topshirishi mumkin. Cambridge Assessment International Education A-leveldan tashqari AS va IGCSE sertifikatlarini ham beradi. Bular ham ma'lum bir xorijiy universitetlarga kirishda talab qilinadi. Chetdan kelgan talabgor nechinchi sinfdan o'qishidan qat'iy nazar o'z bilimi va xohishiga qarab istalgan turdagi imtihonni topshirishi mumkin. Cambridge Assessment yosh chegarasi bo'yicha hech qanday cheklov qo'ymagan. Cambridge Assessment imtihon uchun 50dan ortiq turdagi fanni taqdim etadi. Talabgor esa 3ta fandan 5tagacha fan tanlaydi. Imtihonlar butun dunyo may-iyun oylarida bo'lib o'tishi reja qilingan. Bu mavsumda yiqilganlar uchun oktyabr-noyabr oyida yana imtihon beriladi. İmtihon butun dünyada bir kunda bir xil soatda o'tkaziladi. Test onlayn bo'lmaydi. Cambridge Assessment o'zi tan olgan standartlarga javob beradigan markazlarda o'z varaqalarini jo'natadi. Ularning o'z nazoratchilari bo'ladi. O'zbekistonda talabgorlarni ro'yxatga olish 20-yanvardan keyin boshlanadi. Ma'lumot o'rnida A-level 1750dan ortiq oliy ta'lim muassasalarida tan olingan va top 20talik universitetlar ham sertifikatni qabul qiladi. Qolgan ma'lumotlarni mutaxassisdan eshitamiz. Hozirgi kunda xalqaro Cambridge imtihonlarini, ya'ni A-level, AS, IGC imtihonlarini nafaqat prezident maktabi bitiruvchilari, balki har qanday talabgor topshirish imkoniyatiga ega bo'ldi. Barchaga ma'lumki, mazkur sertifikatlar, ya'ni Cambridge sertifikatlari talabgorlarni nufuzli oliy ta'lim muassasalarining talabalariga aylanish imkoniyatini yaratadi. Nafaqat xorijiy ta'lim, balki mahalliy oliy ta'limda ham. Mazkur imtihonlarni topshirish uchun Cambridge Assessment International Education 50 turdan oshiq fanlarni tanlash imkoniyatini beradi. Bu o'quv yilida esa imkoniyat prezident maktabi bitiruvchilari uchun taqdim qilingan fanlar kesimida, ya'ni matematika, kompyuter ta'limi, kimyo, biologiya, fizika kabi fanlardan imtihon topshirish imkoniyatiga ega bo'lishadi. Mazkur imtihonlarni topshirish yilida 2 marotaba mumkin, ya'ni may-iyun oylarida va shuningdek oktyabr va noyabr oylarida. Butun dunyo bo'yicha imtihonlar bir xil vaqtda, bir xil sanada tashkillashtiriladi. Bu, ya'ni jarayonning shaffofligini ta'minlash uchun. Mazkur imtihonlarni topshirishga qiziqishi yuqori bo'lgan xohlovchilarga biz shunday tavsiya bergan bo'lardikki, har yili Cambridge Assessment International Education imtihon varaqalarini o'zining rasmiy internet sahifalariga joylaydi va siz bemalol talabgorlar olib, ko'rib, o'rganib o'zlari mustaqil ishlash imkoniyatiga ega bo'lishadi. Cambridge imtihonlarini topshirish uchun hech qanday bir cheklovlar, yosh bo'yicha cheklovlar mavjud emas va mazkur imtihonlarni topshirish uchun hech qanday bir IELTS yoki bo'lmasa TOEFL kabi sertifikatlar talab qilinmaydi. Talabgorning familiyasimi va shuningdek qaysi fanlar kesimida imtihon topshirish niyatida va ta'lim muassasasi haqida ma'lumotni joylab ro'yxatdan o'tadigan bo'lsa, shuning o'zi yetarli. Va mazkur sertifikat darajasi esa ballarda, foizlarda ifodalanmaydi va u A, B, C, D, E tarzda, ya'ni harflar bilan ifodalanadi va mazkur imtihonda eng yuqori ko'rsatkich A star, A yulduzcha hisoblanadi.